Yoningda puling bo'lmasa ham, ishing bo'lmasa ham jiyaman ekan. Qayerdan pul topishni bilmaysan, bir maza qilib odamga o'xshab dam olsang de. Voy. Yo, aka, nima bo'ldi? Uzr, ko'rmay qolman. Sal shoshib ketyotgandikda. Ko'zingga qaramaysanmi? Toqqa ketyotgandik o'rtoqlarim bilan. Uzr endi. ГАИ chaqiramiz. Yo'q, ГАИ qilmang hozir. Toqqa ketyotgandik o'rtoqlar bilan. Aka, to'g'ri tushuning endi. Bo'lmasa toqqa olib boriladi bar. Yo'q, men hozir o'rtoqlarim bilan ketyotgandim toqqa. Bo'lmasa ГАИ chaqiraroq. Yo'q, toqqa borasizmi, bo'ldi, yuring. Shashlik yesam o'zimga kelib. Bo'ldi, aka. O'rtoqlar bilan ketyotgandik endi toqqa, mayli, birga dam olib kelasiz siz ham. Shashlik yesam qo'yib yuboradi. Bo'ldi, shashlik sizdan aylansin, yozuv chizuv qilib. Oldida ketsam bo'lmaydi. Yo'q, oldida o'rtog'imiz bor edi. Bo'lmasa ГАИ chaqiraroq. Ya, unaqa qilmang, ya. Orqaga o'tib olaqa. ГАИ chaqiramiz. Yomon tegdi menga. Keling. Shashlik yesam qo'yib yuboradi hozir. Serpilasiga uchradik shekilli. Yo'q, aka, o'ziga kelib qoldingizmi? Mana toqqa ham kelib qoldik. Uxlab qolmang. Sal mazam bo'lmaydi. Mazangiz bo'lmayotgan bo'lsa, ana qilib doktorga qaytamiz hali ham bo'lsa. Yo'q, shashlik yesam ancha o'zim kelib qolaman. Yo'q, shashlik emas, anaqa qozon kabobga harakat qilib qo'ydik. Qozon kabob ham maza qilib yeb ketasiz, aka, dam olib ketasiz bolalar bilan. Nega shashlik bo'lishi shart? Shashlik bo'lgan yani bo'lmasam ГАИ chaqirsam bo'ladi. Ammo ГАИ bor ekan. ГАИ to'xtating shu ГАИ. ГАИ bo'ldi. ГАИ, Bo'ldi. Shashlik. Ya shashlik e'tiborlari, shashlik qila qolaylik. Bo'ldi, aka, shashlik bo'ladi, bo'ldi. Ha, bo'pti, mayli. Ha, yaxshi. Ya, mana dacha, ko'rdingizmi? Maza qilib. Hamma narsalar bor, basseynlar bor. Keldinglarmi? Qani kelinglar, qo'l tennis o'ynaymiz. Qo'l o'ynab ketaylik tennis. Hop, bo'lmasa ГАИ chaqira qolaylik, bo'ldi, men olib borib tashlayman. Ichkariga olib kiradi. Kelsa shashlikni. Hali tushmadimi? Boyagi siz bilan kelgan odam kim? Tanimadik. Odam boya yo'lda kelayotganimizda mashinada sal turtib yubordim. Haydi bormi, sal yo'l chetiga chiqib ketib. Qattiq urmadim, keyin yotib olib, militsiya chaqiraman, ГАИ chaqiraman deb. Hech qo'ying, hech qo'ying. Ya aka, qo'ysangiz. ГАИ chaqiraymi yoki? Ya qo'ying, aka, mayli. Lekin mayli, hisobini qo'ysin, hali oxirida ko'rsataman bunga hisob kitob joyi bor. Okey. Okey. Turing, turing. Yo'q. Turing. Ha, tinchlikmi? Bo'ldi, mana o'rtoqlaringiz ketdi hammasi. Turing, uxlab yotishingizni qarang, okey? Kimsiz o'zingiz? Men shu dachani egasiman men. Bu dachaga kelgan degan. Turing, turing, okey. Yo'q, ketdi, qayerga ketdi? Mana olib ketish kerak-ku. Hammasi ketdi, mana shu odam to'laydi deb mana bu chekni berib ketishdi. 3 millionlik chek. Man Bo'ling, bo'ling, okey. ГАИ chaqirmasam bo'lmaydi chekim. Qanaqa ГАИ? Okey, men ГАИ bilmayman, okey, mana 3 million to'lab qo'ying. Ana mashinani nomeri nechi edi? Boyagi elektromobil.